Erkut, sen ana eshikka qara. Aysha! Akam, bular meni akalarim. Aka, bu yer qulf. Aysha! Aysha, chiq! Aka, ablahning mashinasi shu yerda. Kelinoyim jurnalda ko'rgandi, o'shandan bilaman. Yaramas, agar niyati jiddiy bo'lganida odam unda o'ylardi. Bo'pti aka. Yaramas keram. Yo hozir singlim bilan pastga tushasizlar yoki men tepaga chiqib sizlarni qanday pastga tushirishni bilaman. Nimalar deyishyapti? Nima bo'lyapti Aysha? Bilmayman, keram deyishyapti. Nimaga seni chaqirishyapti? Yaramaslar, meni jinni qilmang. Hozir bu joyga o't qo'yaman. Rostdan o't qo'yaman. Mashqalani yoqlaring. O'l desangiz o'lamiz aka. Buyrug'ingiz bilan yomg'ir bo'lib yog'aman, chaqmoq bo'lib uraman aka. Biz bu joyga o't qo'yamiz, ablah. Qizni qo'yib yubor. Jim bo'l. Aysha, pastga tush. Pastga tush dedim. Yigitlar, chetga o'tinglarchi, yo'l beringlar. Riza, nima bo'lyapti o'g'lim? Buni o'sha ablah o'g'lingizdan so'raysiz, Muhsin amaki. Nimalar deyapsan o'g'lim? Gapirayotgan gapingni o'zing tushunyapsanmi? Bu uyat-ku. To'g'ri, uyat-ku. Yo, tavba, sizni o'g'lingizga, demak, meni beozor singlimni yo'ldan ozdirish uyat emas-u, men gapirsam uyatmi? Nima bo'lyapti? Tushunmadim. Kerem Ayshaga biror narsa qilibdimi? Qildi, lekin o'zim ahmoq ekanman. Mendan xato o'tdi. Otamni xizmatdosh do'sti dedim, panoh bo'ladi, himoya qiladi dedim. Biz bo'riga qo'yni ishonib topshiribmiz. O'g'lim, bir daqiqa, sen noto'g'ri tushunyapsan. Kerem Ayshaga hech narsa qilmaydi. Men u bilan ataylab gaplashganman, senga noto'g'ri aytishibdi. Hech kim menga noto'g'ri aytgani yo'q. Aysha, tush, menga qara. Hech narsa qilmayman. Aysha, chiq dedim. Bir daqiqa. Xizmatdosh do'stimning o'g'lisan. Senga hech narsa demayapman, lekin sen oshirib yubording. Bu bolalarni to'plaganda uyingga ket, keyin juda yomon bo'ladi. Menga qarang, Muhsin amaki. Qarang, amaki deyapman. Siz kattasiz, lekin agar gap singlim haqida ketadigan bo'lsa, men shohni ham tan olmayman. O'g'lim, Kerem bu yerga ishlagani keldi. Aysha bu yerda yo'q. Aysha menga qizimdek. Agar biror gap bo'lganida men senga yordam bermasmidim. Siz ahmoqmisiz yoki o'zingizni go'llikka solyapsizmi? Lekin sizni o'g'lingiz bilan meni beozor singlim tepada. Ayting, pastga tushsin. Bo'lmasa oqibati yomon bo'ladi. Men senga Aysha bu yerda yo'q deyapman. Yo tavba, Kerem, chiq o'g'lim. Men shu yerdaman. Senga hech kim hech narsa qila olmaydi. Tashqariga chiq. Aysha bu yerda yo'qligini ayt. Kerem, men ham shu yerdaman. Aysha, tashqariga chiq. Bo'ldi, unda men bu joyga o't qo'yaman. Rostdan o't qo'yaman. Shoshma, to'xta. Aka. Bunday qila ko'rma. Qamalib ketasan axir. O't qo'yadi. Akam rostdan o't qo'yadi. Akam bizni yoqib yuboradi, chin so'z. Gapim gap. Agar qamalsam ham rozi bo'lib qamalaman. Men sharaf bilan, nomus bilan qamalaman. Dadam bu safar aniq meni o'ldiradi. Aysha, hammasini aytib berishing lozim. Iltimos, xavotir olma. Senga yordam beraman. Va'da beraman. Xo'pmi? Xavotir olma. O'zim senga yordam beraman. Avval men gaplashaman. Xo'pmi? Ana, aka chiqdi ablah. Yaramas. Agar jiddiy bo'lganingda odam o'tirib o'ylardi. Aysha ham chiqsin. Xo'p, u ham chiqadi. Nima? Kerem? Dada, to'g'ri, Aysha shu yerda. Ammo iltimos, hammadan o'zini bosib olishini so'rayman, xo'pmi? Aysha hozir chiqadi. U sizlarga hammasini to'g'ri tushuntirib beradi. Maylimi? Iltimos, biroz xotirjam bo'ling. Yaramas, o'sha mash'alani beringlar. Men o't qo'yaman, beringlar. O'zimni ham yoqaman. Dada, iltimos, xotirjam bo'ling. Aka, iltimos. Qizni issiq sovuq qilib qo'ydingmi, ablah? Aysha, pastga tush. Xotirjam bo'ling, iltimos. Men hammadan xotirjam bo'lishni so'rayman. Aysha chiqib, sizlarga vaziyatni tushuntiradi deyapman. Iltimos, menga ishonmayapsizlar. O'zingiz unga quloq soling, xo'pmi? Iltimos, o'zingizni bosing. Bu yerda siz o'ylagandek, siz bilgandek hech narsa yo'q. Gapni cho'zma. Nima aytsa ham pastga tushsin-da aytsin. Gap cho'zma, o'zi tushib aytsin. Xudoyim, o'zing menga sabr ber, jim bo'l. Aysha, tashqariga chiq. Qani Aysha? Xavotir olma. Men yoningdaman. Dadam ham yoningda. Xo'pmi? Uzr so'rayman. Meni qo'ya tur. Seni masalang muhimroq. Xo'pmi? Meni qo'yaver. Yo, rostdan meni kechir. Hammasini aytib beraman. Yashirishning ma'nosi yo'q.
U siz ham bilasizlar. Biz Kerim bilan ancha vaqtdan beri uchrashib yuramiz. Kim bilan deding? Biz Kerim bilan bir-birimizni juda sevamiz. Aysha! Bizni hech kim ajrata olmaydi. Yaramas, uyimni kuydirding kasofat. Surbetligam evi bilanda tirrancha. Bizni ayira olmaysizlar. Chunki Kerim bilan allaqachon bir-birimizniki bo'ldik. Endi nima deysan? Мы уже были близки. Nima deganini eshitdingmi? Shu lahzadan boshlab faqat jasadlarimizni ayirishingiz mumkin. Kerim bilan bir-birimizni juda sevamiz. Dada! O'sha lahzada Kerimni aytganini qilishga qaror qilgandim. Men taqdirim chorloviga quloq tutdim. Hayotimda bir marta bo'lsa ham yomon qiz bo'laman. Yoki shu lahzadan boshlab doim yomon qiz bo'laman. Любовь на показ. В ролях Чаглар Эртугрул, Бурджу Озберг, Бинян Дёнмес, Неше Байкент, Танер Румели, Угур Узунел, Серкай Тютюнджу, Зайнеп Тукчебаят. Режиссер Сердар Гезеликли. Продюсер Фатих Энес Амероглу. Aşktan öte köy yok anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Oh, Yilda, xayriyat nihoyat bundan qutuldik. Voy, rostdan ham qutuldik dadasi. Og'ayni! Halayingga doim tayyorman, qo'llarim orqada. Halay! Erginamdan aylanay. Yo'q. Halayga o'ynashni istamayman, uylanishni istamayman. Rahma, bu hol 40 kecha-yu 40 kunduz davom etadi. Davom etadi. Aylanay yerim. Kerim! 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 Uka? Aka? Yaxshimisan? Nima bo'ldi o'zi? Bo'lar ish bo'ldi. Yana zo'r ishkal chiqardik. Chin so'zim, men hech nima qilmadim. Xo'p, sen kutib turar. Senga suv olib kelaman. Hozir. Aka, qo'ysangizchi. Kerakmas.
Usiz ham qo'rqqanidan yuragi tovoniga tushib qoldi. Qo'ying. Akamga aytay. Akajon dey. Sho'x bola uyg'ondi dey. Keyin pastdagilarning bir qismini jo'natib yuboray. Va akam bilan bir gaplashib olay. Yaqinlashma. Yaxshimisan? Menga qara, chin so'zim. Shifoxonaga olib boraylik dedim, lekin dadang kerak emas dedi. Shifoxona deguncha nima qilib qo'yganingni aytsang bo'lardi. Yo tavba, agar gaplashish bilan nimanidir hal qila olganimda, bunga hojat ham qolmasdi. Voy bechoraginama, rostdan ham katta oilaviy fojia. Bir marta yaxshilik qilay degandim, boshimga tushgan ko'rgulikni qara. Bo'ldi. Hozir urushmanglar. Qani ol, suvdan ichib ol. Dadam hammasini hal qilyapti. Dadam o'zi qayerda? Ichkarida seni qutqaryapti. Bo'lishi mumkin emas, albatta mumkin emas. Bu do'stimiz ham murosaga keladigan odamga o'xshamaydi. To'g'ri topding. Sen umuman jim tur. Shoshma. Qoyil, bu ish bitdi. O'zimning arslon dadam, baxtimdan o'rgilay, meni sizdek dadam bor. Xayriyat, dadamga sovg'a olsammikin, soatmi? Tasbeh. Qo'l oyog'im qaltirab ketyapti. Mayli, bu ham bir ko'ngilsizlik voqea edi, o'tib ketdi. Lekin agar o'sha gapni aytmaganingda, senga yordam bergan bo'lardim, bilasanmi? Kayfiyatingni buzmoqchi emasman, lekin akamni bilganim uchun aytyapman. O'ylashimcha sen ichkarida bo'layotgan ishlarni sal boshqacha talqin qilyapsan. Men ham kayfiyatingni buzmoqchi emasman-u, ammo dadamning tili shirin, hatto seni ham akangni ko'ndiradi. Lekin sen qo'rqma, aniq va'dasini olgan akang ham senga yaxshi muomalada bo'ladi. Mayli. Ketdik aka. O'zingni ehtiyot qil. Xayrli tun. Xayrli tun. Dadajonim, o'zi siz ajoyib insonsiz-da. Tengi yo'q insonsiz, yagonasiz, yagona. Ammo bir gapni ochiq aytay. Siz bu bo'lgan voqealarning hech biriga loyiq emassiz. Nima desam ekan, uyni qo'ya turing. Yaxshisi sohilga boraylik, Bittadan choy ichamizmi? Dada, siz ham yaxshi ko'rasiz. Yo siz nimani xohlasangiz shunday qilamiz. Nimani ham xohlardim kerak. Bir yostiqda qo'sha qaringlar. Dada, darrov shunaqa piching gaplarni aytmang, maylimi? Hozir bu haqda o'ylashni o'zi yoqimsiz. Yo'q, hazillashmayapman. Endi tez orada Ayshani so'rab boramiz. Hamonki yoshlar bir-biriga ko'ngil qo'yibdi, bizni chekimizga borib so'rash tushadi xolos. Yaratganning irodasi bilan boramiz. Urf-odat qanday bo'lsa shunday bo'lsin dedi. Bu unchalik ko'nglimga o'tirmagan bo'lsa-da, dadamni esladim. Ayshani bizga omonat qilganini esladim. Kelinglar, amaki dedim. Sovchi jo'nating, bu ish bitsin dedim. Aka, Aysha rostdan ham ularga kelin bo'lib ketyaptimi? Boshqa iloji bormi? Butun mahallaga sharmanda bo'ldik. Bu ish tezroq bitishi kerak. Nimaga yig'layapsan? Men hayotda shunday baxt ham borligini bilmasdim. O'zingga shukr Allohim. Iltimos, bu rostdan ham o'ngingda bo'lyapti deylar. Tush ko'rmayapsan-da, singiljon, chimchilab qo'y. Qani. Aka, qo'ying, bunaqa ajramang. Obbo, men nima deyapman, bu nima deydi? Men butun umr lotereyada yutaylik deya duo qildim. Xudoga shukr, go'yo bugun hamma orzularim ushalayotgandek. Shunaqangi xursand bo'lki, xursand. Obbo, hali ham yig'layapti. Aka, o'zimni to'xtata olmayapman. To'xtatmayman ham. Odatda kelin ketyapman deb yig'laydi. Bizda esa aybdor kelin jim o'tiribdi, akasi yig'layapti. Bu qanaqasi Men tushunmadim. qilgan ishimni noto'g'ri deb o'ylamayman, aka. Gapirma. Aybdorligimdan jim o'tiribman deyish o'rniga o'sha sulloq nikoh o'qilmagunicha uyimizga qadam bosmaydi. O'qdingmi? Akajon,
oxir oqibat ertak baxtli yakun topdi. Siz bo'lsangiz hali ham nimani muhokama qilyapsiz? Kulinglar, kulinglar. Kim bolani Akalar, oynani och, yaramas. endi tugasin. İstanbul, bu sefer seni yengdim İstanbul. Yengdim ha bu sefer. Qattiqroq baqiring aka. Shamolga eshitmayapman. Tavba qildim ha. Hech gap yo'q, uka, bo'ldi. Orqada bu ahmoq borligini unutman o'zlari. Ishkanlarni to'g'irlashdi shekilli dada. Erkut akam rosa xursand ko'ryapsizmi? Uni shunday ko'rsam o'zim ham xursand bo'lib ketaman-da. Riza akam bilan Erkut akam Aysheni ularning qo'lidan qanday tortib olishdi-ya? Bu voqea bizni to'yimizga halal bermaydi. Kelasi oy meni Aysheni eri Sabri deb chaqirishadi. Qadirning o'g'li Sabri deyishmasa bas. Kim nima desa deyaversin, galbar. Joyingga o'tir. Ko'ryapsanmi? Biron kishi telefonimga ham javob bermaydi. Bu inson men haqimda qayg'uryaptimikin degan odam yo'q. Bu odam bor-ku, bu odamning xotirjamligi asabimga tegyapti. Yilda mendan xavotir olyaptimikin, biron narsa bo'ldimikin deyish yo'q. Umuman. Yelda opa, jim bo'ling. Qo'y, kerakmas. Menga cho'pchak aytma, qo'ysangchi. Dada, meni eshitmayapsiz-ku. Gapirayotgan gaplaring g'irt yolg'on, kerakmas. Oyim qayerda? O'g'lingdan so'ra. Oyi, shu yerdamisiz? Oyi, nimadir qiling, nimadir deng, xudo haqqi meni majburlab uylantiryapti. Qanaqasiga o'g'lim? Kimga uylantiryapti? Kimga uylantiryapti? Yo'q, ana u telbani singlisiganmi? Chin so'zim dadasi, menga biron nima bo'lyapti. Voy o'g'lim, ushlab qol. Menga ham har balolar bo'lyapti-yu, ammo o'xshamayapti, ya'ni quloq solmayapti. O'zing menga shu paytgacha quloq soldingmi? Qaysi gapimga quloq solding? Ha? Boshingga kulfat yog'ilishi aniq edi. Mana yog'ildi. Nima qildim o'zi? Xudo haqqi nima qildim? Kimdir bir nima desin? Nima qildim de? Nima? Sen Aysheni o'zing ilakishib yurgan yengiltak qizlardan deb o'yladingmi? O'ynayman da tashlab ketaman deb o'yladingmi? Hech qanaqa o'yin yo'q, unaqa narsa yo'q. Qolaversa, menga ro'yxush bermadi. Telefon qilib o'zidan so'rang. Mana qara, o'zi tilidan tutildi. Ro'yxush bermadi deyapti. Nima? Men o'z bolamni bilmaymanmi? Dada, noto'g'ri tushundingiz. Oramizda hech narsa bo'lgani yo'q. Bo'lgan, rosa bo'lganki, bo'lar ish bo'lgan. Bahona kerakmas. O'sha qizga uylanasan. Men o'sha jinnini singlisini o'g'limga kelin qilmayman. Yeldo'p, aslida tanishsangiz suqsurdek qiz. Samet, kerak emas, ovozingni o'chir. O'zingni suqsurga aylantirib qo'yaman. Bo'ldi, hech kim vahima qilmasin. Unaqa ish bo'lmaydi, chunki men uylanmayman. Shunaqami? Shunaqa. Unda lash-lushingni yig'ishtir-da, bu uydan chiqib ket. Qayerda yashasang, o'sha yerda yashayver. Keyin o'sha telba Riza singlimni olmadi deb orqangdan quvlasa, telefon qilib dadalab yalinmagin menga. Yaxshi. Bo'pti, unda ketyapman. Yig'ishtiradigan narsam yo'q. Vaqt yo'qotmay ketib qolay. Kerim, O'sha telba Rizadan ham qo'rqmayman. Kerim. Hay dadasi. Chin so'zim, menga nimadir bo'lyapti. Mayli, yotib uxlanglar. Ha, rostdan ham yomonman. Hay dadasi, ketmang, keling bu yoqqa. Rostdan ham basas qochdi-yu. Tomosha ko'rsatyapti. Yuring. Dadasi. Dadasi, bir narsani so'ramoqchiman. Uxlamang. Bo'lsa uxladimi? Uxlamadi. Kutaman dedi. Yana qancha chidarkin bilmadim. Aysha, Oyi u qochib ketdi. Biz nimaga bu yerda kutyapmiz deb o'ylayapsiz? Ana, kelishdi. Voy, bu kimni o'ldiribdi? Juda jahli chiqqan-ku buni. Gapir, akang nima qildi? Bolani o'ldirdimi? Sevar ekansan, nega kerakni sevaman demaysan-da, akangni baloga giriftor Ay, qilasan. kelin oyi, jim bo'ling, to'xtang. Birov nafas rostlang. Hech nima bo'lgani yo'q. Ha, sen shuncha ishni qilginu, akang yugursin-a? Shunaqa bo'ladimi? Erkut, hech bo'lmasa sen gapir. Aytishga aytaman-u, lekin sehri yo'qolishdan qo'rqyapman-da. Shunaqa aql bovar qilmas ishlar bo'ldiki. Ay, kiringlar, aytib beraman, kelinglar, ichkarida aytib beraman. Kiringlar.
kiringlar. Ey Allohim, sizga nimalarni aytib beraman ha? To'y bo'ladi, to'y. voy yigit jiddiy ekanmi? Albatta jiddiy kelinoyijon. Kattalar qo'l tashlashib ham bo'lishdi oyi. Qizim, akang nima deyapti? Erkut, senda davra chistotellisi bormi? Rizo telefonimdan o'chirib tashlagan. Bo'lar bo'lmas joyda o'ynayapsan deb. Bo'lmas ekanmi kelinoyi mana. Qo'y. Allohim rostdan shunga o'ynasa arziydi, to'g'ri aytdingiz. Rostdan ham buni nishonlash kerak. Yaşa sevgilcan. aka kerak emas. O'zimni sevgiljonim ha. Nima bo'lyapti bu yerda? Eshagingizga sunnat to'y bo'lyaptimi? Butun mahallaga bir kechada sharmanda bo'ldik. Yotib uxlanglar, asabimga tegmanglar. Qo'y, qani pastroq qo'y. Qani. Oyi, omon qolgan filmi suratga olingan joylar bor-ku, oilaviy o'sha yerlarga boramiz, xo'pmi? Omon qolganimiz yetmay turganda. Boraylik, qumga ko'mishsin, oyoqlarimiz yaxshilab terlasin. Qani turing. Oyoqlaringizni o'zim jon deb terlataman. Qani keling. Turing oyijon, turing. Tursangchi singiljon. Aka boring-e. Voy, qarang. Hey, qaranglar, noz qilyapti albatta. Allohim. Bunday qilmang. Mana va ovsar sabrining narsalarini ham bu yerda olib tashlaylik. Endi bizga kerak emas, xo'pmi? Samet. Aysha qaysi biri edi? O'li, bir dunyo odam bor, qayoqdan ham eslarding, yotib uxla. Uni xayolan tasavvur qilmoqchiman. Kerem bilan bir-biriga mos keladimi, yo'qmi ko'rmoqchiman. Uni surati yo'qmi sizda? Bor, hamyonimda, hozir olib kelaman. Qanaqasiga? Qanaqasiga? Albatta yo'q-da, Xulia. Yo'q. Qayerdan ham bo'lsin? Familiyasini ayting, Instagramdan qarab ko'raman. Hozir senga o'zim ko'rsataman. Qara, mana u oldindagi. Qaysi biri? Mana shu jilmayib turgani. Demak, Yelda xonim, kayserilik mashhur tadbirkor Osmon Kaytaranning qizi Xulyani ma'qul ko'rmaydilar-da. Odamni mana shunday oddiy odamlar bilan sinashadi. Agar uni ko'rsang oddiy demasding, beg'ubor qiz. Beg'ubor? Kelganida uni suqsurdek dedingiz. O'li, beg'ubor deganda sodda, ko'ngli toza ma'nosida aytyapman. Soddaligi yaxshi. Menga aynan shunday kerak siz ham. Samet, sizni shirkatingizda xodimlarning shaxsiy ma'lumotlari bo'ladimi? Bor, nima edi? Ertaga ertalab borib, tug'ilgan kunini bilib bering. Muchalini ayting. Men shunga qarab strategiya ishlab chiqaman. O'li, yotib uxlasang-chi endi, qo'ygin. Telefonni bering. Ayshani sizlar tugatdingiz. Hammangiz bir bo'lib Ayshani ado qildingiz. Endi men boshlayman. Yangilangan, mutlaqo yangi Aysha. Haliyam kecha aytganlaringni hazil edi deyishingni kutyapman. Hazil emas og'ayna, iltimos. Endi senga ham tushuntirib o'tirmay. Unda senga tasanno og'ayna. Rostdan ham qoyilman. Yo'q,
Tong otdi, lekin senda hali ham tushkunlik ezilganlik alomatini ko'rmayapman. Nimaga tushkunlikka tushay? Dadam jahlidan tushsin, o'zi xatosini tushunadi. U tushunmasa ham oyim chiroyli qilib tushuntirib beradi. Qaraydi. Dadam meni umuman eshitmayapti. Og'zim bilan qush tutsam ham yoqmayman. Nahotki menga shunchalar ishonmasa? Mashinani sen boshqa joyga olib qo'ydingmi? Yo'q. Kalit senda. O'g'irlashdimi? Unaqa emas-ku, lekin o'tgan hafta shu atrofda kimnidir mashinasini o'g'irlashgan. Nimalar deyapsan a? Kuzatuv kamerasi yo'qmi? Yo'q. Obbo. Alo. Mashinamni o'g'irlashdi Volkanning uyi oldidan. Tezroq politsiyaga, hokimlikka xabar qiling. Tezroq sug'urtaga qo'ng'iroq qiling. O'g'irlandi deng, juda jiddiy deng. Yana bizga bitta mashina yuboring. Bu yerda piyoda qolib ketdik. Tinchlaning Kerembey, mashinani biz oldik. Nega mashinamni olasizlar, tushunmadim. Kredit kartangiz ham bloklangan. Muhsinbeyning iltimosi desak ham bo'ladi. Yangi mashina yuborishimizni Bo'pti, o'chir. Xo'p, men u yerga borganimda Nima bo'ldi? Nima deyapti? mashinamni dadam olib qo'yibdi. Hatto kredit kartalarimni ham bloklabdi. Zo'r-ku, a? Demak, seni kechirmoqchi emas. Yana haftadan sen unutmaydigan darajada aqlingni kiritib qo'ymoqchi. Volkan, iltimos. Mayli. Bo'layotgan ishlarning hammasi hazil-ku, rostdan hazil. Mayli, bo'pti, xotirjam bo'laman. Olsin. Ko'ylagimni ham, tuflimni ham olsin, hamma narsamni olsin. Olsin. Lekin o'lsam ham o'sha qizga uylanmayman. Xo'p, nima qilamiz? Qanday ketamiz? Yoningda pul bormi? Maoshimni ishlatib yubordim-da. Unda mashina to'xtatamiz. Nima ham derdim endi. Sizni juda sog'indim, dada. Bu yerga sizdan uzr so'rash uchun keldim. Chunki sizdek o'sha yorug', nurli yo'ldan yurishga harakat qildim. Lekin eplay olmadim, dada. Chunki odamlar ba'zida dilimni juda ham og'ritishdi. Lekin men hech kimni dilini og'ritmadim. Balki ular nimanidir bilar. Men olishim kerak bo'lgan saboqlar bordir dedim. Beg'ubor qolaman deb o'zim qurbon bo'ldim, dada. Endi yaxshi inson bo'lishni istamayman. Endi o'zimga o'xshab yashashni istayman. Bilasizmi, men ham Muhsin amakini juda ham yaxshi ko'rib qoldim. To'g'ri, siz yaxshi ko'rganchalik yaxshi ko'ra olmasam kerak, lekin uni chindan ham yaxshi ko'raman. Ammo uning Kerem degan o'g'li bor. Men unga bir o'yin qildim. O'zimni qutqarish uchun uni o'tga otdim. Lekin menimcha Kerem shunga loyiq. U shunchalar ko'p qizlarning yuragini parchalaganki, balki u ham qandaydir saboq olar. Shunday qilishga majbur edim, chunki akalarimni tazyiqidan to'yib ketdim. Men o'sha Keremga turmushga chiqaman. Soxta bo'lsa ham, nima bo'lsa ham turmushga chiqaman. Agar siz bo'lganingizda bunday bo'lmasdi. Siz bo'lganingizda meni o'zim yoqtirmagan odamga uzatmasdingiz. Agar siz yonimizda bo'lganingizda men universitetda o'qirdim. Oyoqqa turib olardim. Juda ham kuchli qiz bo'lardim. Juda erta ketdingiz, dada. Lekin sizga bir gapni aytaymi? Xohlasalar bundan keyin meni yomon deyishsin, dada. Endi kimdir meni xafa qilishiga yo'l qo'ymayman. Baribir sizning jajji Ayshangizman. Aslida kimligimni siz bilsangiz bas. Menga shu kifoya. Sizni juda ham sog'indim, dada. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'rishguncha.
Tinchlikmi? Hech gap yo'q. Yaxshi. Kerimsiz bu uy. Ko'nglimga sig'mayapti dadasi. Men ham ketaman. Yaxshi. Yetib borgach qo'ng'iroq qilib, yetib keldim deb qo'yarsan. Yo'q. Yetib borgach qo'ng'iroq qilasan deganingiz nimasi? 25 yillik umr yo'ldoshingizga aytadigan gapingiz shumi? Rostdan ham ketadigan bo'lsam-chi? Yilda o'g'ling hunar ko'rsatdi. Orqasidan tozalash menga qoldi. U qiz menga rahmatli do'stimning omonati. Men o'sha yetimni voliga qolib yashay olmayman. Voy, o'rgildim. Ajab qilasiz. Haykalingizni ham, byustingizni ham o'rnatishsin, medallar ham taqib Voy, qo'yishsin. yaxshi yur. Shirkatga boramiz. Yolg'on arazni yig'ishtirib oldimga tush. Qani? Hali ham turmadimi? Qo'y, o'g'lim bemalol uxlavasin. Shundoq ham kecha bir dunyo ishlar bo'ldi. Ishga ham bormaydi. Dada, biz endi boy bo'ldikmi? Nima aloqasi bor, qizim? Oyim amakimga shunaqa deyapti-ku. Hozir tayoqni olib, ikkalangni rosa boy qilardimi, lekin sabr qilyapman. Voy, sizga yaxshilik ham yoqmaydi o'zi. Gapni aylantirmanglar. Ayshi qayerda? Uxlayapti dedik-ku. Aka, qo'yinga, singiljonim uxlasin. Ha? Endi u yigitlarning kelini. Bundan buyon tirikchilik dardida yasharmidi? Yo tavba. Dardi bo'lsa ham sushi dardida yashaydi. Gaplarni qaranglar. Uyingizdagidan ham bexabarsiz. Uxlayotgan emish. Qani uxlayotgani? Buni qilmagan hiylasi qoldimi o'zi? Aka, tinchlaning endi. Axir erga tegyapman-ku, yana nima kerak? Allohim, huzuringga ketyapman. O'zing panohingda asra. Akang bilan qanday gaplashyapsan? Uni tinch qo'ying. Axir qiz bo'lsa, siri bo'ladi, ishi bo'ladi. Sen o'tir Aysha, senga ham choy damlab kelaman. Qani? Qanaqa aka bu yo tavba? O'tir singiljon, kel. Biroz tinchlanasiz siz ham. Singiljonimni tinch qo'ying. Qarang, men ishiga aralashyapmanmi? O'z holimcha yuribman-ku. Demak, shunisi yaxshimi? Xohlaganida kelsin, xohlaganida ketsin. Shunday yaxshi-da. Ha, yaxshi. Bu ustingdagi nima, Aysha? Ha? Senga uzun ko'ylak kiyasan demaganmidim? Akajon, bu tor shimlar o'ylashimcha ularni kiyishni bilgan qizga juda yarashadi. Go'zal singlimga ham juda yarashibdi. Ko'z tegmasin. Qolaversa, jinsi juda qulay kiyim, ishda va boshqa joylarda yaxshi. Voy bola, sen yaqinda buni teskarisini aytmayotganmiding? Kim? Menmi? Hayotda unday gapni aytmayman-u. Bu meni dunyoqarashimga zid. Yaxshi, kul. Sen kul. Qilmishingga kul. Essiz. Yo'q. Akajon, asablarim charchagan. Shunga birdan kulib yubordim. O'zi chiqib ketdi. Oy, agar asabi buzilgandan kulish kerak bo'lsa, men kulishim kerak. Hammangizni o'rtangizda tinmay qah-qah otishim kerak. Nega men kulmayapman? O'g'lim, sen go'dakligingda ham shunday eding. Qovoqlaring doim soliq edi. To'y suratlarida ham birorta kulgan joyi yo'q. Hammasida qovog'i solingan. Qolaversa, kuyov ruxsat bergan bo'lsa, bizni gapirishimizga o'rin bormi? Ha, Xotin, qanaqa kuyov? Biz unashtiruv o'tkazdik-mi? O'tkazamiz-ku o'g'lim. Sovchilik, unashtiruv birdaniga bo'ladi. Keyin mavsum finali, ikkinchi fasl 39-qismda esa nevaramni erkalatib o'tiraman. qara-ya. Shu uyda jinni bo'lib qolmaganimga shukr deyman. Menga qara. Sen darrov havoyi bo'lib qolding. Lekin meni aralashtirma. O'sha ablaqni ham bu atroflarda ko'rmay. Chin so'zim, agar uni bu yerlarda ko'rsam, tomga antenna qilib osib qo'yaman. To'ygacha ortiqcha gap so'z eshitmay. Xo'p, aka, xo'p. Men choyxonaga ketdim. Sizlarga yoqimli ishtaha. Odamda ishtaha ham qoldirmadinglar. Ha, bir qarang. Bundan ham qutuldik. Unga e'tibor berma Aysha. Ko'ylingga ham olma, xo'pmi? Kulchalarni issiqqina yegin deb bo'ya pishirmagandim. Hozir borib ularni pishirib kelaman. Yomonlikning ne'matlari boshlanib ham ulgurdi. Kelinoyi, bir ish qiling. Meni kulchalarim qizarib ham ketmasin, oqarib ham ketmasin. Shunday pushtirang qilib pishiring. Qani bir mazasini ko'raychi? Yaxshi. Agar yaxshi bo'lmasa, boshqatdan xamir qiling demoqchi edim. Hazil, kelinoyi. Xo'p, jonginam, sen qanday xohlasang, shunday pishiraman. Mana, menga qara. Bularning hammasi vitamin, hammasi quvvat. Bularni yeysan-da ozib to'zib ketmaysan, xo'pmi? Nimaga kulyapsan, singiljon? To'g'risi,
Yomonlikni shuncha rohati borligini bilganimda avvalroq yomon bo'lardim. Yomonmi? Yomon deydi-ya. Qayering yomon seni? Sen bor-ku, sen dunyodagi eng yaxshi singilsan. Allohim, kel singiljon. Menga qara, bular tugamaguncha stoldan turmaysan, xo'pmi? Oyga qarab turing, to'ymaguncha turmasin. Keyin so'rayman, mayli ko'rishguncha. 2 qadam yuraman-u yana sog'inaman. Alloh hammaga shunday singil bersin. Voy gulim mening, gulim. Bo'pti, ko'rishguncha. Abba, yuragimni yording-ku, tavba. Aka, kechasi bilan sizdan xabar kutdim. Uxlab qolibman, Sabri, juda erta uxlab qolibman. Lekin uyg'onibsiz-u. Kechqurun ana Ayshani so'rab kelinglar ham demayapsiz. Shundaymi? Ha? Vaqt kelganida o'zim aytaman, ukam. Aka, bu vaqt qachon keladi? Qachon keladi? Bugunmi, ertami? Qachon keladi? Vaqt kelganida aytaman dedim-ku senga. Aka, menga qarang. Men Aysha uchun hamma narsaga tayyorman. To'g'rimi, egrimi farqi yo'q. Faqat kelsin desin, kelib menga uylansin desin. Uka, quloq sol. Uylanaman deyapsan, uyimning erkagi bo'laman deyapsan. Unda sal vazminroq bo'l, bola. Jiddiy bo'l. Ozroq jiddiy bo'l, jiddiy. Bunaqa muhim masalalar tikka turib gaplashiladimi? O'tiraylik aka unda. O'tiring aka. Tavba qildim-ey. Menga qara, Sabrjon. Yaxshisi bunday qilamiz. Biz buni sen bilan tushlikda gaplashamiz. Xo'p aka, qayerda? Uzoq Sharq oshxonasida. Qo'limizda tayoqchalar, ko'z-ko'zga tushib. Qayerda bo'lardi, Ovsar? Mahallada. Mahallada nechta oshxona bor? Mana shu burchakda uchrashamiz. Xo'p aka. Xayrli tong. O'ylaganim bo'lmasin-da. Kerem bey, aybga buyurmang. Muhsin beyning buyrug'i, tushundik. Bir marta bo'lsa ham buyruqni muhokama qilinglar, to'g'rimi? Muhsin bey, u sizni o'g'lingiz, unday qilmang, unga rahm qiling denglar, to'g'rimi? Men o'g'limga mas'uliyatini tushuntirishga harakat qilyapman. Nima qilay? Mening mas'uliyatim nima ekan? Hayotimni barbod qilsa ham siz aytganni qilishmi, dada? Ya'ni o'zim sevmagan, xohlamagan, hatto tanimagan qizga uylanishmi, dada? Shumi meni mas'uliyatim? Hech baloni tushunmabdi. O'g'lim, buni ichkariga kiritmang. Bu nimasi? Nima bo'lyapti? Ota bola emas, xuddi ikki dushmandek. Dada, rostdan ham bunaqasi ham bo'lmaydi. Sizlar o'zaro o'chakishib, o'rtada bizni adoy tamom qilyapsiz. Dadasi, quloq soling. Siz doim dadam meni eshitmasdi, doim o'z aytganini qildirardi demasmidingiz? Nega endi o'g'lingizga xuddi shunday qilyapsiz? Bir marta eshiting, boshidan aytib bersin. Bunday eshiting. Kirsin. Volkan bey, Kerem bey yana nima qildi? Qaysi qizi dilini og'ritdi? Endi siz yetmay turganda Shavkat. Oyoqlarim uzunligi yaxshida. Bosh direktormizmi, xodimmizmi, noma'lum. Yo'q, Aysha, sen o'tiraver, o'zim qarayman. O'tiraver, gulim. O'tir. Voy qizim, kecha nimalar bo'ldi-ya? Qani, stullarni ol qizim. Voy qizim, erimni ishga bolalarni maktabga zo'rg'a jo'natdim. O'tinglar, nimalar bo'ldi-ya? Nimalar? Qovoq nimasi? Uydan olib kelgani hech narsa topolmadim. Quruq qo'l bilan kelmay dedim-da. Mayli. Voy jinnivoy, o't. Bu yer begonami senga? Xush kelibsiz. Qo'lingiz dard ko'rmasin. Voy, ko'z tegmasin. Xush kelibsan, Fatima. Fatima, sen qayerdan paydo bo'lding? Ishga ketmadingmi? Nimalar bo'lganini bilmasdan biror joyga ketarmidim. Bu yigitni yo'ldan urishga qachon ulgurding? Shunaqa bo'ldi-da. Aysha opasini baxti meni ham qizimga yuqsin. Unga Sen ham opam nima qilyapsiz? uchrasin inshaalloh. Qani kel. Inshaalloh. Go'zal qizim meni. Jonim meni. Mashalloh. Kela qo'sh kelibsan. Ichkariga o't. O't bu yoqqa. O't ichkariga. Biz unda ichkarida bo'lamiz. Marhamat, o't. Qani xush kelibsizlar. O'tiringlar. Kelinoyi.
Bizga 2 ta kamroq shakarli qahva qilib bering. Xonada ichamiz. Qahva sendan aylansin, kelinoyisini guli. Kelinoyi degan tilingni yeb qo'yaman seni. Darrov 2 ta damlab beraman. Nereye kadar bu pembe rüyalar? Anlasana artık ayrı dünyalar. Kalbin kırık olanlara aşktan öte köy yok, anlat sen soranlara. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan.